санатымыз дарғылары. Эштірш тағдиматы білән студияда журналист Сайора Хусанова. Ассалам алейкім. Milliy qo'shiqchilik san'atimiz osmonida yulduz misol porlagan ijrochilar bisyor. Bu esa xalqimizning nechog'li iste'dodga boy ekanligini namoyon etadi. Zero azaldan san'atsevar ajdodlarimiz bag'rida shunday iqtidor egalari voyaga yetganki, ular bugun yetuk ustoz darajasida yosh avlodga ta'lim-tarbiya berib kelishmoqda. Shulardan biri O'zbekiston xalq artisti Zamira Suyunova. Va biz va'da qilganimizdek, bugungi eshitirishimizda siz suygan, ijrolarini qalbingizga joylab tinglagan san'atkorning hayot va ijod yo'li haqidagi hikoyamizni davom ettiramiz. Ijro dasturi mana shunday sermazmun va dilga manzur qo'shiqlarga boy Zamira Suyunova chin ma'noda omadli san'atkor. Mayin Shirali ovozi avval boshidan yaxshi ustozlar nazariga tushgan Zamira Suyunova ularning sabog'i va ijodiy qo'llab-quvvatlashi bilan bir-biridan go'zal ijrolar ila ko'p sonli muxlislariga ega bo'ldi. Omadli san'atkorsiz dedingiz, haqiqatan ham o'zimni qo'shig'im bo'lgani haqiqatan ham omadli. Chunki mana shu tutorchilar ansambli faoliyatini boshlaganda menga bir xonanda sifatida ko'p bastakorlar e'tibor qilishgan. O'zlarini ijod namunalarini men ijro etishimni xohlashgan va menga taklif qilishgan. Men imkon qadar ularning asarlarini ijro etganman va bu qo'shiqlarim ichida eng ko'p keng salmoqli qo'shiqlarni ustozim O'zbekiston xalq artisti Abduhoshim Ismoilov o'rgatganlar. Tutorchilardan biz ish boshlaganimizdan keyin mana birinchi ustozim G'anjon Toshmatov desam, ana undan keyin ustozim Abduhoshim Ismoilov. Endi ustozlarimizni juda ham ko'plarini tilga olaman. Komuna Ismoilova, Saodat Qobulova, Berta Davidova, lekin menga aynan o'zim uchun yozilgan asarlarni G'anjon Toshmatov mana Baxtimdan degan qo'shig'i, mana Istar degan qo'shig'i yoki Komuna Ismoilova ustozimiz ijro etgan qo'shiqlar ham goxda ana bizning ovozimizga tushgan ularni o'rgatganlar ustozimiz G'anjon Toshmatov. Ana undan keyin juda ko'p ijro etgan qo'shiqlarning muallifi ustozimiz Abduhoshim Ismoilov. O'sha qanday bir qochirim nolalarni erinmasdan o'rgatgan ustozim bir 20 ta 25tacha qo'shiq o'rgatganlar. Mana o'sha qo'shiqlarni mana hozir bizdan keyin yoshlar ijro etishyapti va u yoq bu yoqqa borsak o'sha qo'shiqlarni so'rashadi. Mana hozir endi telefon deymiz, Telegramdan ham chiqishadi-da, mana shu qo'shig'ingizni so'zini berib yuborsangiz yoki kuyini deb so'rashadi. Xalqimizga manzur bo'lgan deb o'ylayman. Ular hozir aytgan mana bilmam adashdimmi, bog'ishamo, qaydasan. Endi ustoz Abduhoshim Ismoilov qo'shiqlarini ijro etishi juda ko'p xonandalar orzu qilishgan, xohlashadi, hozirda ijro etishyapti. Men ham haqiqatan ham shogirdlari bo'lganimdan, menga mana shunday omad kulib boqqandan hamisha xursand bo'laman. Bağı şamal, köngülümün bağı Yürap ketsem, kıynar meni, hacru fırağı bağı şamal, köngülümün bağı Yürap ketsem, kıynar meni, hacru fırağı juda ham talabchan ustozlar Abduhoshim aka o'sha ularni asarlarini ular xohlaganday ijro etib beradigan san'atkorlarga ijro ettirish xohlaganlar. Lekin menimcha u kishini qo'shiqlarini ko'pchilik chiroyli ijro etgan deb o'ylayman. Men ayollardan birinchi menga o'rgata boshladilar. Keyin Maryam Sattorova, Nasiba Sattorova, Matliba Padadaboyeva, Zulayho Boyxonova, Tojibar Azizova,
هم عبدالحاشم اسماعیلوف اثرلار اجرا ایتگان خوانندلار اولارنی اثرلارنی مزه قیلمیریقیب اجرا قیلیشادی. Dutorchi qizlar ansambli tashkil etilgandan boshlab jamoada o'z o'rnini topishga intilgan va bu yo'lda tinimsiz izlanib, o'z ustida ishlagan Zamira Suyunova ansambl repertuarining shakllanishida dastlab xonanda, 1984-yildan esa musiqa rahbari, 1995-yildan 2002-yilga qadar badiy rahbar sifatidagi xizmatlari alohida. Ushbu jamoada ijod qilib san'atda o'z yo'lini topgan ko'plab xonandalar opani ustoz deya ardoqlash ham shundan. Bunga esa eng avvalo mazkur ansamblning yetuk ustozi G'anijon Toshmatov bildirgan ishonch sabab desak mubolag'a bo'lmas. Bu haqda suhbatdoshimiz shunday eslaydi. Biz san'atga kirib kelib, xonandalikni boshlaganimizda, u davrlar sal og'irroq davrlar edi, baribir san'atkor ayollarga munosabat har doim to'g'ri bo'lmasdi. Ha, artista bu deydigan gap bo'lardi. Hozir ham uchrab turadi, kirsayoz odamlardan bu gap. O'sha paytda aktyorlarga ham, san'atkorlarga ham shunaqa chap ko'z bilan qarash bo'lardi. Lekin meni otam o'sha paytda qahramonlik qilganlar, bu gap so'zlarga qaramaganlar. Bizning davrimizda o'sha ayniqsa oila qurish jarayonida ko'p san'atkorlar ayollar san'atini to'xtatgan. Chunki turmush o'rtog'i aytmaysan shular degan, artist bo'lmaysan degan, uchun ko'pchilik tashab ketgan. O'sha uchun mash tomonlarini o'ylab vaqtidan kechroq turmush qurganman. Turmush o'rtog'im san'atkor bo'lsa, albatta men ijodimga to'sqinlik qilmaydi degan fikrda rejali turmush bo'lgan. Birga ishlardik, maqom ansamblida ular, dutorchilar ansamblida biz. Bir davrda o'qiganmiz, lekin juda o'qigan partimizda bir-birimizni unaqa bilmaganmiz. Keyinchalik yoshimiz ancha ulg'ayib qolganimizda turmush qildik. Albatta, meni ijodimga o'qishning yordamlari juda katta. Birinchidan, san'atkorda konsert safarlari bo'ladi deymizmi, kechgacha bo'ladigan syomkalar, yangi qo'shiq yozish kerak, albatta maslahat kerak bo'ladi. Cholg'u jarayonida ansambl masalasida menga yordam berganlar. Shuning uchun ham oila o'z yo'lida, san'at o'z yo'lida baribir olib ketish imkoniyati bo'lgan. Ha, qaysi kasbda bo'lmasin ustoz degan sharafli nomga sazovor bo'lish mushkul. Zamira Suyunovaning endilikda O'zbekiston Davlat Konservatoriyasi hamda Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek Milliy Musiqa San'ati Institutida olib borayotgan ustozlik faoliyati ham alohida e'tiborga loyiq. Ham ijodda, ham yosh iste'dodlarga ta'lim tarbiya berishda esa uni oilasi, umr yo'ldoshi taniqli sozanda, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Abdurahmon Xoltojiyev doimo qo'llab keladi. Ansamblda ishlab turgan chog'larimizda ustozimiz G'anijon Toshmatov bir ish bilan u yoqqa chiqib ketadigan bo'lsalar, Zamira xonlar ishlab turinglar dedilar. Yana Zamira opam rahmatullayeva rubob sozida ishlardilar. Ayo Zamira opam yoki men o'tilayotgan asarda ishlardik. Keyinchalik ustozimiz vafot etganlardan keyin ansambl badiy rahbarlik vazifasi menga topshirildi. Undan oldin boshlaganimiz sababi ansamblda bir xil ijro qilishga erishish kerak edi hatto asarda. Shunda ustozimiz chiqib ketsalar, men o'shanda bir xil ijro mashqini qilardim ko'p. O'shanda men nazarimda men uchun katta bir saboq bo'lgan, o'sha malakam, tajribam o'shanda oshgan bo'lsa kerak. Keyinchalik ustozimiz vafotlaridan keyin qizlarga hijjalab o'rgatardim, yo qizlar o'zlari Zamir opa ishlab bering. O'zim hali yosh edim, hali o'zim shogird, hozirgacha ham o'rganamiz. Bilganimcha shu qizlarga yordam berishga, masalan biror joyini aytib berish kerak bo'lsa, aytib berardim. O'sha paytdan mana shu shakllana boshladi. Keyin ansamblga badiy rahbarlik jarayonida badiy kengashlarga qizlar bilan asar olib kirganimizda ulardan ortiqroq hayajonlanardim. Hozir qizlar qanaqa aytib berisharkin. O'zim tengqurlarim, lekin ularni ishlaganman. Mehnat qilganman, bir xil ijroga erishish kerak, chiroyli ijro bo'lishi kerak. Demak, o'sha yerdan shakllangan edi. Keyin vaqt soati kelib, konservatoriyaga taklif etildim 2002-yilda. Endi ansamblda faqat maqom emas edi, bizda xalq yo'lidagi qo'shiqlar, maqomlar kam edi. Endi bu konservatoriyada maqom o'rgatish kerak edi. Aynan maqom kafedrasiga men taklif qilishgan. Men endi o'qimaganman, qanday bo'lar ekan, o'rganasiz, siz qo'lingizdan keladi deb. Meni bir 2-3 yil chaqirishgan, bir 3-chi yillari borganman. Keyin albatta u yerda o'zim mustaqil maqomlarni o'rgana boshladim. Chunki maqom ijrosi juda ham murakkab. Bular o'zbek milliy musiqasida eng murakkab yo'nalish bu maqom yo'nalishi hisoblanadi. Ularni o'lchovi qiyin, umuman juda murakkab. Endi tutorchilardagi qizlarimiz ham meni ustozim deyishganda xursand bo'lib ketardim. Endi bu yerda aynan maqom yo'nalishdan mutasashurlarni o'rgata boshladi. Talantli yoshlar juda ko'p. Ayniqsa talantlilar bilan ishlaganingizda yanada ilhom kelaveradi. Umuman maqomchilarimizni ijrolarini ko'rib xursand bo'lib, albatta kelgusida
ularni katta sahnalarga chiqib ustozlarimiz qatorida bir mashhur xonandalar bo'lishni dil-dilimizdan istaymiz va ularda hozirda xalqqa mansur bo'lib kelayotgan xonanda qizlarimiz ham hozirda ko'p. O'z taqdirini san'atda, qo'shiq kuylashda ko'rishni istagan inson eng avvalo ustoz san'atkorlarga havas bilan bu yo'lga qadam qo'yadi. O'z ijrolari bilan minglab ixlosmand ko'ngillarni maftun etgan Zamira Suyunova ham yosh iste'dodlarning ko'plariga havas va ibrat desak mubolag'a bo'lmas. Yaqin 20 yildan ziyod vaqt davomida esa san'atkor bunday shogirdlarning ko'plariga ustozlik qilib kelmoqda. San'at bu ijod. Ijod esa hamisha erkin va betakror. Qaysa shularni eshitishni esa muxlis o'zining dididan kelib chiqib tanlaydi. Ijodni ham, didni ham qolipga solib bo'lmaydi. Lekin bu milliy musiqamizdan voz kechish kerak degan emas. Bog'cha maktab yoshidan bolalarga uncha murakkab bo'lmagan mumtoz qo'shiqlarimizdan eshittirib borsak, ularning didi shunga mos shakllanadi. Quloq o'rganadi. Har qanday zamonaviy yo'nalishdagi qo'shiq ham milliy san'atimizdan oziqlanib yaratilsa, yaxshiroq qabul qilinadi va uzoq yashaydi nazarimda, deya Zamira opa so'zlashda davom etdi. Ustozimizni ko'p bizga bergan saboqlarini biz yoshlarga ham beramizda. Hayot maktabidan ham biz dars berib ketamiz. Avvalo san'atkorona odob, ko'proq endi yigitlar ham bor. Biz o'quvchilarimizdan qizlarga umuman yurish-turishi, san'atkorni xalq ichida o'zini tutishi birinchi o'rinda hammani e'tibori bo'ladi, o'shanga qarab o'zini juda ham madaniyatli inson bo'ladi. Avvalo kamtar bo'lishi kerak bo'ladi. O'sha bir xil qizlarimiz ichida yaxshi, talantli, iqtidorli qizlar chiqib qolib, sal o'zgarayotganini his qilib qolganman, o'shanda alohida chaqirib ularga o'zimni endi yoshimni hayot ko'rganmiz. Misolga keltirib, ularni to'g'ri yo'lga solishga harakat qilganmiz. O'sha sal bepisand muomalasini ko'rib, o'shalarni misollar bilan tushuntiramiz yoshlarga. Endi bu ijrochilikda albatta ko'p izlanish kerak, ustozlarni eshitish kerak va albatta san'atkor hammaning ko'zini oldida, demak, hayotda ehtiyot bo'lib, o'ziga va xalqqa, muxlislariga hurmat bilan o'zini san'atkor degan nomini oqlab ijod qilishini hamisha uqtirib o'tamizda. O'zi ta'kidlaganday, qariyb 50 yilga yaqin vaqt mobaynida astoydil mehnat qilib, o'z ijodi bilan ustozlarga munosib izdosh bo'lib, san'atkor degan nomni chin ma'noda oqlab kelayotgan Zamira Suyunova nainki xonanda, balki bastakor sifatida ham o'z iste'dodini namoyon eta bildi. U bastalagan vatan ishqi, alla, gul ochilsa, ona bo'lib kabi qo'shiqlar shular jumlasidan. Ijrolari O'zbekiston radiosi fono jamg'armasiga, 3 gram plastinka, bir necha audio kasetalarga yozilgan. Mayin va go'zal ijro sohibasi Zamira Suyunovaning hayoti va ijodiga bag'ishlangan telefilm, videofilmlar suratga olingan. U nafaqat yurtimizda, balki Angliya, Fransiya, Ispaniya, Germaniya kabi qator davlatlarda ijodiy safarlarda bo'lib, dunyo ixlosmandlarining ham e'tiborini qozongan. Eng muhimi, milliy qo'shiqchilik san'atimizni jahonga tanitishda munosib hissa qo'shib kelmoqda. Zero qahramonimiz san'atga bag'ishida umridan behad mamnun va minnatdor. Hayotda kasbi har xil bo'lgan insonlar uchun o'sha darajada san'atda ularning hayotiga ta'sir bo'ladi-da endi. Masalan, o'zi boshqa kasbda san'at yaxshi ko'rgan odamlar, o'zi boshqa kasbda-yu ham san'atda ham eshitiluvchi emas, ijrochilari bor. Lekin o'zi ham ijrochi, ham shuni ichida doimiy san'at bilan bog'liq odamlar butun yurish-turishi, yashashi hammasi haddan tashqari san'atga bog'liq bo'lar ekan. Buni masalan, hayotim mazmuni albatta mana shu san'at bo'ldim. Endi hozirgi damda endi mana ustozlik asosan. O'zimni yakka ijroyim emas, endi ma'lum paytda shogirdlarni ijrosi hammasi qo'shilib ketdi nazarimda va albatta san'atsiz hayotni men tasavvur qilolmayman menimcha. Ayniqsa endi hozir maqomga shunaqa kirishib ketdim, maqomlar qiyin, maqomni ichiga kirganingiz sari uni ichidan shirasi chiqaveradi. Go'yo ustozimiz Komun Ismoilovlar 80 oshib ijod qilib ishlashdi-da. Sizlarga o'xshab yuraylik degan gapni takrorlaridek, o'sha uchun tanimiz sog' bo'lsin, quvvatimiz bo'lsin va zoirlar yoshlarga sabab berishda davom etaylik deb orzu qilib qo'yamiz.
Aynan hozir men ishlayotgan maqom yo'nalishda usta shogird an'analarida bu yo'nalish davom etgan. Mana maqom 17-18 asrda, mana 20 asrda shakllanib, mana hozir bizning ustozlarimizga, ulardan bizga o'tgan va oxirgi paytlarda shu maqomga e'tibor, milliy musiqamizga e'tibor kuchaygani bu ham maqomdan ustozlarni xursand qildi, ham muxlislarni xursand qildi. Demak, biz o'shanga javoban maqomlarimizni aynan o'sha chiroyli holatda yoshlarga yetkazish kerak. Yoshlar keyingi avlodga yetkazish kerak. Albatta bu asarlarimiz davomli bo'lishda biz hammamiz mas'ulimiz deb o'ylayman. Biz buyuk o'tgan ustozlarimizga munosib bo'lishimiz kerak va munosib shogirdlar tayyorlashimiz kerak deb o'ylayman. Oshiqlikda taravat bor. Azobda halovat bor oshiqlikda taravat bor azobda halovat bor muruvvat bor shafoat bor ko'nglim Könglüm seni halin için Könglüm Könglüm senin halin için Könglüm seni halin için Könglüm jonini san'atga bag'ishlagan ijodkor. O'zbekiston xalq artisti Zamira Suyunovaning ko'p yillik samarali mehnatlari hamisha munosib e'tiroflarga sazovor. Biz elimiz suygan ustoz san'atkorga sog'lik, uzoq umr va yana ko'p yillar ijodda bardavom bo'lishlarini chin dildan istab qolamiz. San'atimiz darg'alari